Assalomu alaykum YouTube ahli. Mana bugun yana men sizlar bilan. Men hozir Bangladeshdaman. Qolinglar mana chiroyli joylar. Bugun sizlar bilan biznes haqida ozroq gaplashmoqchiman. Ya'ni biznes nima degani, oddiy qilib tushuntirganda men kecha bitta video ko'rib qoldim. Tasavvur qiling, yosh bola emgallayapti, yurmoqchi. Harakat qilyapti, turyapti-da, bir qadam, ikki qadam yuryapti, yiqilib tushyapti. Endi u bolacha nima qiladi? Yurish uchun harakat qiladi. Turadi, yuradi, yiqiladi, farqi yo'q. Unga u farqi yo'q, nima bo'lishidan qat'iy nazar, bir narsa qilib yurishga harakat qilaveradi. Qilaveradi, qancha vaqt o'tgandan keyin baribir yuradi u. Keyin yurishni o'rganadi. Bu degani, biznesga taqqoslaydigan bo'lsangiz, biznes bu xuddi mana shu narsa, yosh bola bitta turib, bir qadam, ikki qadam qo'ysa, yiqilib tushadi. Biznesda ham xuddi shunaqa bo'lishi mumkin. Siz g'oyani topasiz, komandani tuzasiz, nimadir noto'g'ri qilib qo'ysangiz, yiqilib tushishingiz mumkin. Ya'ni yana turib, qadam qo'yib, to'xtamasligingiz kerak. Shunda hammasi zo'r bo'ladi. Ko'proq biznesmenlarda 9 marta, 10 marta yiqilish bo'ladi. Bankrotstva bo'ladi. O'sha tikkan puli bormi, bilimi, aqli, vaqti hammasi kuyib ketadi. No, yaxshi tarafi unga tajriba bo'lib qoladi. Tajriba bu hayotdagi eng zo'r narsa, chunki u 10 ta ko'chaga kirib chiqadi. O'sha 11-chi ko'chaga kirsa, u biladi, aniq 10 ta ko'chaga kirmaslik kerak. U xatolarni qaytarmaydi. Men aytganda Everest cho'qqisiga chiqayotgan bo'lsa, u o'sha qatta chuqur bor, qatta bosish kerak, qatta bosmaslik kerak, biladi o'zi. Shuning uchun biznes bu o'sha yosh bolaning yurishi deb qabul qiling. Tasavvur qiling, mana tushunishim bu. Endi siz o'zingiz bilasiz qanaqa tushunsangiz, lekin mana tushunishim shunaqa. Sizga yetkazib bermoqchi bo'lgan narsa mana shu yosh bolaning yurishi. Ya'ni hech qachon to'xtab qolmang. Yosh bola ham hech qachon to'xtamaydi, unga qiziqi yo'q. Unga farqi yo'q. Nima qilasiz? Qisa qilsin, yiqilib tushsin, oyog'i og'risin, chilinsin, qonasin, yig'lasin, farqi yo'q. U har kuni harakat qiladi yurishga. Siz ham biznesda yurishga harakat qiling. Oldinga, faqat oldinga to'xtamang. Sizning qo'lingizdan keladi. Men ishonaman. Shuning uchun doim harakatda bo'lish kerak. Oldinga, faqat oldinga intilish kerak. Mani kanalga obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqchani bosinglar. Yana bundan ham yaxshiroq videolar hali oldinda. Like bosishni unutmang. Ko'rishguncha.